Akbar aka, Ha, turing, choy tayyorladim. Man bu kunlarni orzu qilib kutgandim. Ovqat kuydirib qo'ydim, endi oyjon o'ldiradilar. Voy, yana nimani kuydirdingiz, kelin? Yo'q, oyi, keliningiz emas, man kuydirib qo'ydim. Sitor, sanga shimni yuvib, oyoq kiyimni tozalab qo'ydirdim. San oyoq kiyimni yuvib, shimni tozalab qo'yibsan. Ali xo'ja, xo'ja aliku. O'zim tanlaganman-da. Yo'q, to'g'ri. Yaxshi borib keling, sultonim. Voy, yaxshi o'tiringlar. Ah, boshqa ko'ylagingizni olib chiqib beraymi? Yo'q, yaxshi turibdi-ku. Ha, yaxshi turibdi. Esingizdanmi, to'ydan oldin asal oyiga Dubayga boramiz degandingiz. Hozir bo'lsa даже дом tagidagi площадка ga ham olib tushmayapsiz-u. To'g'ri aytasan. Yur, sani bugun aylantirishga olib boraman. Buncha ko'p lavash oldingiz. Aksiyadan foydalanib oldim-da. Ev ustida hozir 20